Borishga jur'atingiz yetadimi? Xudo xohlasa, iloyim, inshaalloh, o'zi yetkazsin. Inshaalloh. Astoydil Allohdan so'rasangiz, yo'lingizni ochadi. Yo'q, ey Xudo, men ham bayting. Allohim, hamma qatori menga ham nasib ro'za edi. Mana shu o'g'limga ham kuch quvvat bergin, xo'jayinimga. Ilohim, meni olib borishda, ilohim, hech ham qiyinchilik ko'rishmasin, o'zing nasib qilgin. Allohim, o'zing rozi bo'lgin. Allohim, seni roziligingni olish uchun kelyapman. Hamisha tinchlik, yaxshilik qil. La havla va la quvvata illa billah. Ketdik. Men yelkamdan ushlang. Qattiq ushlab oling. Ketdik. La havla va la quvvata illa billah. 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 Mashalloh, yetib keldik, hoji aka. Havasini keyin ushlaysiz, sabr qiling, sabr qiling. Hojizoda, narigi taraf ushlaysiz. Hozir to'xtang, hoji ona, ular ayollar o'tib ketsin keyin, xo'pmi? Sabr qilib turing. Va gelma-geldan, xo'pmi? Boshingizni tegizasiz, o'pmaysiz lekin. Boshqa ayoliga tegib ketmang, xo'pmi siz? Hozir gelma-geldan. Shirk qilishyapti, o'pib bo'lmaydi. Kadar keldim. Xalos, habibi. Hoji ona, men bularga aniq qilaman. Qo'lni qo'yib yuboring. Qarang, ha, erkaklar tegmasin, bunda ushlang. Turg'izing, ha, qo'lingiz bilan bunday turg'izing, erkaklar tegmasin. Ey Alloh, o'zingga hamd sanolar bo'lsin. Allohim, o'zing uyingni mushraflikni nasib qilding. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ushlashda nasib qilgan. Yordam bergan ukamga. Ushlang, ushlang, chap tarafdan ushlang. Allohim, o'zingga shukur Allohim. Allohim. Voy, yetkazganingga shukur, alhamdulillah. Alhamdulillah, o'zingga shukur. Allohim, o'zingga shukur. O'zingga shukur, Allohim. O'zingga shukur, Allohim. O'zingga shukur. Bo'ldimi? Ketdik. Yelkamdan ushlang. Allohim. Alhamdulillah. Allohimdan so'raganlarning natijasini ko'rdim. Ikkisida qilib Allohim. Bildingizmi, Alloh chaqirsa hech gap emas. Kirib chiqdik. O'zingga shukur. Alhamdulillah, o'zingga shukur. Allohim, o'zing niyatlarimga yetkazding. Allohim, senga hamd sano, hamd sanolar bo'lsin. Allohim, ana bolalarim meni kelib Kabatullohda ushladim, ikkita uylarini ushladim. Allohim, o'zingga shukur, alhamdulillah. Mukofoti bilan berdim menga. Allohimga shukur, Allohimga behisob shukurlar bo'lsin. Alloh.